Aytingchi, ota-onani farzand haqqiga qilgan duosi nimaiki, xo yaxshilikka qilsin, xo yomonlikka qilib duoibat qilsin, ikkalasi ijobat. Ikkinchisi musofirni duosi, uchinchisi mazlumni duosi. Birovdan zulm ko'rgan inson, birov o'sha zulm qilgan insonga nisbatan duoibat qilsa, juvarmay bo'lmasdan qolmaydi. Yo'q qilmasdan qolmaydi bu duoibat. Ana shu uchta, lekin to'rtinchisi yo'q. Bizlarda yo'lda ham, cho'lda ham, masjidlarda ham haligi duo qiling, ishim yurishmayapti, duo qiling, ish boshlaganman, duo qiling, qarzdor bo'lib qoldim, bizlardan duo so'rashadi. Men aytamanki, ota-onang bormi ukam deyman. Ota-onang, ha borlar. Mani duoyimni olib nima qilasan? Shularni duosini ol. Bu yerda to'rtinchisi yo'q. Domlalarni ham duosi ijobat bo'ladigan joy yo'q. Men shularga aytaman. Domlaga pul bersang duo qiladi. Ko'proq bersang 2 marta qiladi, 3-marta вообще qilmaydi. Ota-onangga bersang ham qiladi.